Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buxoriy rahimehullah'ın Adab-ül Mufrad kitablarından okuyotgan dersimiz silsilesini devam ettiramiz. Bugünkü senemiz 15 İyul 2019 yıl. Dualar hakkındaki kitabını devam ettiyapmiz. Utgan derste musibet paytida, gam kaygı paytida okuyotgan dua hakkındaki bobga to'xtagandik. Bab-u dua indel karb, gam kaygı vaqtida o'qiladigan dua. 292 bab. 700 hadis. İbn Abbas radiyallahu anhudan etediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gam paytida mana shu duoni o'qirkanlar. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallahu rabbus samawati vel ardi ve rabbul arşil azim. Dua ma'nosi shuki La ilahe illallah. Büyük halim bulgen Allah'tan uzge. İlah hak ilah yoktur. La ilahe illallah. Samavat ve yerinin Rabbisi Allah'tan uzge. Hak ilah yoktur. O arşinin, büyük arşinin hem Rabbisidir. Karasayız duada dua yok aslında. Bu güya ki sana. Bunu utken derste ettik hikmetini. Sana duada bir hacet kıladı. Allohga gohida sano aytib yolvoraverishingiz o'zingizni dardingizni aytib duo qilishligingizdan afzal bo'ladi. Chunki u sizni yolvorishligingizni tagidagi maqsadni tushunib turibdi. Buni bir misolini qarang payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qiblaga burilib namoz o'qishni yaxshi ko'rardilar. Qiblaga qarab namoz o'qishdi. Allohdan lekin hayo qilib shu narsani o'zi Alloh tushirishdan avval so'ravermasdilar. Lekin Allohga tinimsiz duolar qilardilar. Qibla burilsin deb emas, Allohga hamd sanolar aytib, maqtovlar aytib tinimsiz duo deydilar. Alloh shunda oyat nozil qilyapti qiling. Qad nara taqalluba wajhika fis-sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil harom. Va tahqiq biz sizni ko'ryapmizki, yuzingizni samoga tikayotganligingizni. Yuzingizni Masjidul Harom tomonga qaratib buring deyapti. Albatta siz rozi bo'lgan qiblaga biz sizni buramiz deyapti. Rasululloh so'raganlari yo'q hali. Lekin shunday hamd sano aytib yotibdilar. Hamd sanoni tagida o'zi nimani maqsad qilayotganliklari, ko'ngillarida nima borligini Alloh bilib turibdi. Yuzingizni osmonga qaratganingizni bilyapmiz deyapti qarang. Ko'ryapmiz. Nima ilinch, nima bir istak bilan Nima xohish bilan osmonga yuzingizni tikayotganligingizni qarab shunday tilagingizni bajo qilamiz deyapti qarang. Nimadan bu? Allohga shu darajada ko'p hamd sano aytganliklardan. Mana bu yerda ham g'am paytida o'qiladigan duo deyapti. Chunki g'am paytida ey Robbim unday bo'lib ketdim, ey Robbim bunday bo'lib ketdim deyish nolishga o'xshab qoladi. Shikoyatga o'xshab qoladi bu narsa. Ana shuning uchun ham Rasululloh hozir hech narsani Allohdan so'raganlari yo'q qarang. Chunki keyin biz bilmaymiz, u g'am bizga o'zi ne'matmi yoki ne'matmi, azobmi? Uni gohida yo'qot ey Robbim deb duo qilsak, u g'am bizga ne'mat bo'lishi mumkin. Bilmaymiz biz uni. Shuning uchun ham Rasululloh hozir hech narsa so'raganlari yo'q. Allohga hamd sano aytyaptilar. U zotni hamd sanosi bizni tilagimizdan ustun. Alloh bilib turibdi nimani tilamoqchiligimizni. Shuning uchun ham hamd sano bilan kifoyalanibdi. Keyin hamd sanoni ham qarasangiz mana La ilahe illallahul azimul halim deganda. Azim deganda sen büyüksen degan ma'no bor. Ya'ni to'g'ri sen büyüksen. Sen xohlagan ishingni qilasan bizga. Lekin halimlik qil bizga. Ofiyating bizga kengroq degandek ya'ni. Azimni yoniga halimni qo'shyaptilar. Ya'ni haligi duoda ham shunga o'xshagan ma'no bor. Allohumma lutuf bina fi ma jarat bihil maqodir degan duo. Allohim taqdirlar joriy bo'lgan ishlarda bizga lutf qilgin. Ya'ni taqdir iloji yo'q joriy bo'ladi. Yaxshilik bo'lsa yaxshilik, yomonlik bo'lsa yomonlik. Uni daf qilib bo'lmaydi. Lekin shu taqdirdagi balo, og'ir musibatlarda ham bizga lutf qil. Ya'ni baribir bo'lish kerak bo'lsa ham, lekin yengillatib ber lutfing bilan bizga shuni. Yoki shunda chidamlilik bizga ber, sabr ber, toqat ber bizga shu narsada. Mana bu yerda ham shunga o'xshagan duo hozir bu. Sen azimsan. Seni azamatingni qarshisida hech kim tura olmaydi. Lekin sen shu bilan birga halim kusan. Halimlik qil bizga. G'amimizni arit degandek-da bu ya'ni.
La ilahe illallahu rabbus semavati vel ardi ve rabbul arşil kerim azim. Samavati yer ve büyük arşın Rabbisi sen degende ham. Yani bütün yerde o bizde kurşep turgan narsalar o'zi shu bor yo'g'i. Yer, onun üstünde sama, onun üstünde bütün alamı kurşep turgan arş. Ana şuna qangi büyüksan, şuna qangi büyüklüginge seni hiç aciz kaldırmaydı bizde g'amimizni artış. Bütün alamını boshqaruvchi bo'lib turgan shunday büyüklikde turgan Allohga degan bir iltijo yotadi samoning tagida ya'ni. Keyingi hadis 701-chi hadis. Abu Bakr Abdurrahman ibn Abu Bakrdan keladi, u kishi otalariga aytgan ekanlar. Otalari Abu Bakr sahobiy. Ey otam, men sizga sizni har kecha, har tongda, har tongda ekan kecha emas, har tongda mana bu duo qilayotganligingizni eshitibman. Mana bu duoni o'qiyapsiz. Bu nima duo bu? Deb farzandi otasi Abu Bakrdan so'rayapti. Bu duo ushbu duo ekanki, Allohumma afini fi badani. Allohumma afini fi sam'i. Allohumma afini fi basari. La ilaha illa anta duosi. Kech kirgizganingizda 3 marta shuni takrorlayapsiz. Tong bo'lganda 3 marta shuni takrorlayapsiz. Va yana aytyapsiz. Allohumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Allohumma inni a'udhu bika min azab al-qabr. La ilaha illa anta. Buni ham kech kirganda 3 marta aytyapsiz. Tong bo'lganda 3 marta aytyapsiz. Nimaga bu duolarni aytasiz deganda Abu Bakr aytgan ekanlarki, "Ha, to'g'ri shunday aytaman. Chunki men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bularni shunday aytayotganliklarini eshitganman." Men bu narsalarda Rasulullohning sunnatiga ergashishlikni istayman degan ekanlar. Va yana aytgan ekanlarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, da'vatul makrub, g'amga tushgan odamning duosi ushbu duo degan ekanlar. Allohumma rahmataka arju va la takilni ila nafsi tarfata aynin va aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Bizning bobimizga tegishli nuqtasi mana shu joyi oxirgi qismi, g'amga tushganda o'qiladigan duo mana. Buning ma'nosi Allohumma rahmataka arju. Allohim rahmatingni istayman. Qarang, haligi g'amni xoslab duo qilish yo'q. Ya'ni mana shu g'amdan meni arit degan narsa. Chunki bilmaymiz bizga u g'am rahmatmi yoki g'azabmi. Shuning uchun ham rahmatingni istayman. Umumiy duo qilyaptilar. Va meni o'z nafsimga ko'z ochib yumgunchalik ham suyab qo'ymagin. Va mening hamma ishlarimni isloh qilib bergin. Sendan o'zga iloh yo'qdir. Ko'z ochib yumganchalik ham, bir ko'z kiprik qoqqinchalik, vaqtgachalik ham nafsimga meni suyab qo'ymagin deganda, o'zida mana shuni insonni hali g'amni artish duosi yotadi aslida. Chunki tavalli qilib Allohga topshirish hamma ishdir. Aks holda ko'z ochib yumgunchalik ham men o'zimni eplay olmayman degan ojizlikni izhor qilish yotadi. Mana shu g'am duosi. Yuqoridagi duo u tonggi va tungi zikr demak. Allohumma afini fi badani, Allohumma afini fi sam'i, Allohumma afini fi basari, la ilaha illa anta duosi. Buni ma'nosi Allohim meni badanimda ofiyat ber. Quloqimda ofiyat ber. Ko'zimda ofiyat ber. Sendan o'zga haq iloh yo'qdir degan duo. Ikkinchi duo ham xuddi shunday. Tonggi tungi zikrlardan 3 martadan aytiladigan bu ham. Allohumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Allohumma inni a'udhu bika min azab al-qabr. La ilaha illa anta. Uning ma'nosi Allohim men sendan kufr va faqrdan panoh so'rayman. Kufr va faqrlikdan. Allohim men sendan qabr azobidan panoh so'rayman. Sendan o'zga haq iloh yo'qdir degan duo. Bular hammasi 3 martadan tongda va kech kirganda aytiladigan duo ekan. Keyingi hadis 702-chi hadis. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan keladi aytadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytar ekanlar. G'am paytida La ilaha illallohul azimul halim. La ilaha illallohu robbul arshil azim. La ilaha illallohu robbus samawati va robbul ardi va robbul arshil karim. Allohumma sirif sharrahu. Allohim shu baloni yomonligini daf qilgin deb duo qilar ekanlar. Yoki boshqa rivoyatlarda Allohumma sirif anni deb kelgan lafzlari ham bor ekan. Lekin munkar debdi. Ya'ni mendan daf qilgin buni degan. Muhim emas bu mendan deydimi, uni qo'shadimi, qo'shmaydimi. Duoning ma'nosini yuqorida sharhlaganmiz. Ya'ni azimul halim bo'lgan Alloh bilan
büyük arşın Rabbisi bugün Allah bilen soru yaptılar. Samavat ve yer ve keremlik arşın Rabbisi bugün Allah bilen soru yaptılar. Şu belanı yamanlığını def kıldı. Dua adı kalesiyiz. Allah'ım şu belanı def kıldı gen dua. Demek bana bildirdi ki duadan avvalgi vasilede gap kub. Dua adı neyse şu yamanlık def bulsun buldu. Muhimi uşenge mukaddime kılabiliş, vasile kılış yani. Kingi bab 293. bab babu dua indal istihara. İstihara vaqtida o'qiladigan duo. İstihara'da bilib olishimiz kerak. İstihara g'aybni bilishga urinish emas. Ya'ni ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydi, hali hanuz istihara qilgandan keyin bir tush ko'rishini kutib yotadi masalan. Ya'ni qani shu ishim yaxshilikmi, yomonlikmi bilsam deb yotadi. Bu g'aybni bilishga urinish deyiladi. Istihora u emas. Istihora yaxshilikka muvaffaq qilishni so'rash xolos bor yo'g'i. Uni bilish emas. Bilish kerak emas bizga uni. Yaxshilikka muvaffaq bo'lish kerak bizga. Uni bilaylik, bilmaylik. Shuning uchun ham istihoradan keyin bir tush ko'rishni kutib yotmaydi odam. Yoki bir ilhomni kutib yotmaydi. Qaysi tomonga qalbi moy bo'lar ekan deb. İstihara shunchaki muvaffaqlikni so'rash, tavfiq bergin. Nimani qilsam ham tavfiq bo'lsin o'sha deyish. Xo'p, 703-chi hadis. Jabir radhiyallohu anhu'dan keladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam barcha ishlarda istihorani bizga ta'lim berardilar. Albatta bu umumiyligicha emas. Hamma ishda istihora qilavermaydi. Masalan, farz narsani qilishda istihora qilinadimi? Namoz o'qishga istihora qilamizmi? Yo'q. Ro'za tutaylikmi, tutmaylikmi, istihora qilamizmi? Yo'q. Qilinish aniq u. Farz ishlar, sunnat ishlar istihora qilib o'tirilmaydi. Nima uchun? Chunki istihora nima degani o'zi? Istihora bir ish yaxshimi, yomonmi deb uni Allohdan so'rash degani. Axir bu farz sunnatlar yaxshiligi aniq-ku. Yaxshiligi uchun farz, yaxshiligi uchun sunnat qilib qo'yilgan. Uni qilsammikan, qilmasammikan deb uni istihora qilinmaydi, uni aniq-ku. Xuddi shuningdek, haromdan tiyilish, makruhdan tiyilishda istihora qilinmaydi, qilmasammikan, qilsammikan shu ishni deb. Istihora nimada qilinadi? İki tarafı teng bo'lib qolgan ishda, farz yoki vojib yoki harom yoki boshqadan boshqa, makruhdan boshqa muboh ishlarda qilsak ham farqi yo'q, qilmasak ham farqi yo'q, faqat qaysi yaxshiroq? Qilsakmi, qilmasakmi? Ana shunda qilinadi. Shuning uchun ham o'tgan darsda aytdik-ku, masalan, uylanishga istihora qilinmaydi. Qaysi xotinga uylanishga istihora qilinadi? Tushunarlimi? Chunki uylanish targ'ib bu. U yaxshilik u. Sunnat kamida bo'lmasa vojib bo'ladi aytdik-ku. Lekin xo'p, shuni endi qaysi xotinga uylanish? Ana istihora qilinadi. Yoki bugungi kunda mana odamlar jihod qilaymi yo'qmi, istihora qilay deydi. Jihod qilish qilmaslikka istihora qilinmaydi, u qilinish kerak bo'lgan ish u. Qaysi jamoat safida qo'shilib jihod qilaydiganingizga istihora qilishingiz mumkin. Bu boshqa gap. Tushunarlimi? Xo'p, shunday hijrat qilaymi yo'qmi deydi. Boshiga do'ppitor kelganmiz, hijrat qilinadi. Xo'p, qayerga hijrat qilay? Ana unda istihora qiling mayli. Bu narsalarni tushunish kerak-da. Shuning uchun mana hozir hamma ishda istihorani o'rgatardilar degani umumiyligicha emas bu. Albatta ishlarda bu yerda o'sha istihora qilinadigan ishlar nazarda tutilyapti. Xuddiki Qur'onda bir surani ta'lim bergandek qilib o'rgatardilar deyapti. Ya'ni bu degani istihora duosini harf-ma-harf yodlash kerak, xuddiki Qur'onni harf-ma-harf yodlagandek. Unda haligi shunchaki ma'noni aytsang bo'ldi degani emas. Xuddiki Qur'onda mana shunchaki ma'noni aytsang bo'ldi deyilmaydi-ku. Harf-ma-harf yodlash kerak. Istihora duosini ham xuddi shunday yodlash kerak mana. Istihora duosi bu mana ikki rakat namoz o'qigandan keyin aytiladi. Rasul aytganlar, agar birlaring bir ish qilishga intilsa, nimadir qilmoqchi bo'lsa, ikki rakat namoz o'qisin deganlar. Istihora namozi makruh vaqtlarda o'qilmaydi, shuni bilib olaylik biz. Chunki bu zavotul asbobga kirmaydi bu. Sabablik namozga kirmaydi. Makruh vaqtlarda sabablik namoz o'qish mumkin. Sabablik namoz. Istihora esa sabablik namozga kirmaydi. Uni chunki shariat sabab qilib bermagan. Biz o'zimiz nimadir ishimizni sabab qilib olyapmiz unga. O'qishlikka. Masalan, tahorat haqqi namozini shariat sabab qilib bergan. Masjid haqqi namozini shariat o'zi unga sabab qilib bergan. Istihorani ham shariat sabab qilib berdi, lekin aynan masalan o'sha muayyan ishni shariat sabab qilib bermadi-da, uni biz o'zimiz istab qolyapmiz muayyan ishni. Shuning uchun uni makruh vaqtda qilinmaydi. Uni bir muddat kutiladi, makruh vaqt chiqishligini, keyin o'sha ikki rakat namoz o'qilinadi.
Hop, 2 rekat namaz oqsin deyaptilar. So'ngra aytadi. So'ngra deganda zohirida namoz tugatgandan keyin aytadi. Salomdan keyin. Lekin Imtiyom Rahimulloh shuni salomdan aytsa, avval aytsa ham, attahiyotdan keyin aytsa ham bo'ladi deganlar. Zarar yo'q. Ba'zi ulamolar hattoki sajdada aytsa ham bo'ladi namoz ichida degan. Lekin zohirida namoz tugatgandan keyin aytadi. Sababi chunki namoz u istixora duosiga go'yoki kalit bo'ladi. Kalit. De 2 rakat namoz o'qib, Allohning eshigini ochib yuboradi, ochib olib keyin Allohdan so'ralinadi. Shuning uchun ham nimaki ish qilmoqchi bo'lsa inson aslida shu 2 rakat namoz o'qib so'rasa yaxshiroq. Sabab 2 rakat namoz bilan eshikni ochib olasiz-da, keyin Allohdan so'raysiz, ya'ni. So'ngra shu duoni aytadi. Allohumma inni astaghiruka bi'ilmik. Allohim, men seni ilming bilan sendan yaxshilikni so'rayman. Va astaghdiruka biqudratik. Seni qudrating bilan sendan qudrat talab qilaman. Va as'aluka min fadlikal azim. Va sendan buyuk fazlingni so'rayman. Fa innaka taqdiru wa la aqdir. Albatta sen qodirsan, men qodir emasman. Va ta'lamu wa la a'lam. Sen bilasan, men bilmayman. Va anta allamul g'uyub. Sen g'ayblarni biluvchisan. Allohumma in kunta ta'lamu hadha al-amra khayran li fi dini va ma'ashi va aqibati amri aw qala fi ajli amri va ajlihi faqtulhu li. Allohim, mana shu ishni shunda nomlaysizda shu ishingizni. Ba'zi ulamolar aytganki, nomlay olmasangiz, xayolingizda o'sha ishni o'tkazasiz shu yerda. Agar masalan arab tilida nomlay olmaysiz shu ishingizni, duoni masalan o'qiysizda, lekin arab tilida shu duoni ishingizni nomlay olmaysiz. Shunda shu ishingizni xayolingizdan o'tkazasiz mana shu joyda. Allohim, mana shu ishimni deb duoni shundayligicha yodlaysizda, hazal amr deb. Lekin o'sha hazal amr degan vaqtida o'sha ishingizni xayolingizdan o'tkazasiz. Agar shu ishni menga yaxshilik deb bilsang, dinimda, hayotimda, oqibat ishimda, ya'ni oxiratimga, yoki hozir u kelajagimga yaxshilik deb bilsang, meni shunga qodir qilgin. Yoki shuni menga taqdir qilgin. Va agarda shu narsalarda shu ishni menga dinimda, hayotimda, oqibatimga yomonlik deb bilsang, yoki hozir u kelajagimga yomonlik deb bilsang, uni mendan burib yuborgin, meni undan burib yuborgin. Bir-birimizdan, ya'ni bu ishni daf qilgin, artgin. Va waqdur liyal khayra haythu kan. Qayerda bo'lsa ham shu yaxshilikni menga taqdir qilgin. Summa raddini, so'ngra meni rozi qilgin o'sha ishga. Mana bu joyi muhimda, qanday chiroyli duo. Shuning uchun ham Qur'on surasini yodlagandek yodlaydilar deyilganda, buni hech joyi qoldirib ketmay. Meni rozi qilgin, chunki odam gohida istixora qiladi-da, bitta ishni qiladi-da, keyin rozi bo'lmay yuradi baribir. Tamom, istixora qilgandan keyin o'sha ishga endi rozi bo'lish kerak. Istixora duoni mana shu joyiga, demak, e'tibor qilib duo qilish kerak. Shu istixoradan keyingi ishda meni rozi qildirib qo'ygin. Nima bo'lsa ham o'sha ish. Summa raddini deyaptilar. Rozi qildirgin shu ishga meni. Va deb keyin o'sha hojatini nomlasin deyaptilar. Hojatini nomlashlik yuqoridagi joyda. Mana shu ish dedi-ku. Ana shu ish yaxshi bo'lsa degan joyida shu hojatini nomlaydi. Nomlansa so'zini nomlaydi, nomlolmasa so'zida shu ish deb ketaveradi, o'sha arab tilidagi hazal amr degan gapni aytib, xayolida o'sha ishini o'tkazadi, ya'ni. Demak, mana bu istixora duosi bo'ldi. Istixoraga tegishli yana bir necha hadislar bor ekan. Inshaalloh, kelasi darsda yakunlaymiz mavzuni. Alloh a'lam. Bismillahirrohmanirrohim. Imom Buxoriy rahimahullohning Adabul Mufrod kitoblaridan o'qiyotgan darsimiz davom etadi. Bugungi sanamiz 18 iyul 2019 yil. O'tgan darsda istixora haqidagi, istixora duosi haqidagi bobni boshlagandik. 293 bob. Hadis raqami 704 hadisga keldik. Jabr ibn Abdulloh aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana bu masjidda, Masjidul Fathda dushanba, seshanba, chorshanba kunlari duo qilganlar. O'shanda Rasulullohning duolari chorshanba kunida ikki namozni orasida mustajob bo'lgan. Ya'ni Ahzob g'azotida kofirlar Madina atrofiga to'da bo'lgan paytda o'sha yerda bir masjidda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qilganlar. O'sha masjidni Masjidul Fath deb nomlanadi. O'sha yerda bir masjid. Hozir Jabir radhiyallohu anhu shuni ko'rsatib aytayaptilar. Mana shu masjidda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ahzob g'azotida 3 kun to'xtamay duo qilganlar. Dushanba, seshanba, chorshanba kunlari 3 kun to'xtamay duo qilganlar.
Keyin Rasulullohga o'sha chorshanba kuni oxiri mustajob bo'ldi duolari deyapti. Ikki namozni orasida. Ikki namozni orasida deyilgan peshin bilan asr boshqa rivoyatlarda kelgan bu. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dushanba, seshanba, chorshanba kuni 3 kun tinimsiz duo qilganlar Alloh taologa oxiri keyin o'sha chorshanba kuni Allohdan balosi kelgan kofirlarga ahzobda. Ya'ni Alloh shamol jo'natib hammasini uchirib ketgan kofirlarni chodirlari yo boshqalarini qattiq sovuq jo'natgan Alloh taolo. Shundan keyin ular qisqasi qaytib ketishgan ahzobda. Shuning uchun Rasululloh 3 kun duo qilganlar deyapti mana. Dushanba, seshanba, chorshanba kunlari duo qilganlar. Oxir chorshanba kuni ikki namozning o'rtasida peshin bilan asr deyilgan dedik. O'sha mustajob bo'lib Alloh tarqatib yuborgan kofirlarni. Jobir aytayaptilarki, bu yerda menga qanaqangi bir muhim ish muammo tushsa, katta bir g'oiz degani, katta bir muammo boshimga tushsa, o'sha soatni qasd qilib o'sha yerda ikki namoz orasida chorshanba kuni men ham duo qilaman, o'sha vaqtda albatta mustajob bo'lganligini topaman deyapti doimo. Ya'ni bu o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning barakotlaridan. Rasululloh duo qilgan o'sha Masjidul Fathga borib deyaptilar. Chorshanba kuni oxiri mustajob bo'ldi-ku Rasulullohniki duolari. Men ham chorshanba kuni borib duo qilsam, xuddi o'sha Rasulullohga mustajob bo'lgan vaqtda, ya'ni peshin bilan asr durtasida deyaptilar. Albatta men ham duo mustajob bo'lganini topaman deydilar. Demak, bu Rasulullohning barakotlaridan, u kishini o'sha duo qilgan vaqtlariga muvofiq qolgan kishi va duo qilgan joylarida turib duo qilgan kishini ham duosi mustajob bo'lyapti mana. Endi bu bildirmaydi, har chorshanba kuni asr bilan peshin o'rtasida duo qilish kerak degan gapdi. Bu o'sha joyiga qaytyapti Jobir radhiyallohu anhu. O'sha Masjidul Fathga borib deyaptilar. Chorshanba kuni peshin bilan asr o'rtasida duo qilsam, Rasulullohning shu duolari mustajob bo'lib ahzob tarqalgan vaqtda men ham doim duoim mustajob bo'ladi deyaptilar. Biz istixora duosi haqida gapirayotgandik. Hadisning mavzuiga nima daxli bor bu yerda? Vallohu alam, Imom Buxoriyda bu yerda maqsadlari mana qarangki, Rasululloh duo qilgan joyda, Rasululloh duo qilgan vaqtda u kishiga ergashish duoning mustajob bo'lish sabablaridan biri ekan. Endi istixora duosida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana aytishdi sahobalar, bizga Qur'onni bir surasini o'rgatgandek o'rgatardilar dedi Jobir. Demak, istixora duosida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni duolaridagi kalimalarga so'zma-so'z ergashish batariqaroq lozim bo'ladi. Duoingiz mustajob bo'lishini istasangiz. Alloh ham ana shuning uchun keltiryaptilar bu yerda buni. Duoingiz mustajob bo'lishini istasangiz, istixorada ham Rasululloh ta'kidlab mana Qur'on suralarini o'rgatgandek o'rgatardilar duoni dedi Jobir radhiyallohu anhu. Ana shunday qilib siz ham o'qing duolarini, istixorani, shunday qilib namozini o'qing. Chunki Rasulullohga ergashish duoni mustajob bo'lishlik sabablaridan ekan. Jobir mana Rasululloh duo qilgan joyda, duo qilgan vaqtda duo qilsam doim mustajob bo'ladi deyaptilar. Endi Rasululloh duo qilgandek kalimalar bilan duo qilsak ham inshaalloh mustajob bo'ladi degan chiqadi. Keyingi hadis 705-chi hadis. Anas radhiyallohu anhu'dan keladi. U kishi aytadilar, men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan birga o'tirgan edim. Bir odam duo qilib aytdiki, ya badi as-samawati ya hayyu ya qayyum inni as'aluka. Ey osmonlar va yerni yo'qdan bor qiluvchi zot, ey hay, ya'ni tirik zot, ey qayyum zot, butun olamni qoyim qilib turuvchi zotni duo qilibdi odam. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, atadruna bima da'a? Qanaqa duo qilganligini bilyapsizlarmi bu odamni deganlar. Nafsim qo'lda bo'lgan zotga qasamki, Alloh bilan Allohga shunday ismi bilan duo qildiki, duo qilsa ijobat qiladigan ismi bilan duo qildi deganlar. Ya'ni ismi azam bilan duo qildi deganlar. Boshqa hadislarda Allohning ismlaridan bir ismi bor. Agar o'sha bilan duo qilinsa, mustajob bo'ladi duo deganlar. Bu o'sha ismi azam deyiladi, buyuk ism. U ism qaysi deganda ko'p gaplar bor. Hozir hadisda mana kelyaptiki, mana shu ya hayyu ya qayyum ismi. Allohning ana shu ikki ismi, ey tirik va ey butun olamni qoyim qilib turuvchi zot. Nima uchun bu ismi azam? Chunki ana shu ikki ismni ostiga Allohning hamma ismlari kirib ketadi. Tirik degan ismini ostiga Allohning o'zini zotidagi hamma ism sifatlari kirib ketadi. Eshitishligi, ko'rishligi, va hokazo. Tiriklikdan shu chiqadi chunki. Qoyyum degan ismini ostiga hamma mutaaddi ism sifatlar kirib ketadi. Mutaaddi degani boshqalarga Alloh ko'rsatadigan qudratlari,
qoyumligidan mana odamlarga hayot beradi, rizq beradi, ularni ahvoldan xabardor, muammosini artadi va hokazo. Allohning hamma ismlari ana shu ikki ismni olsa kirib ketadi. Buni arab tilida lozim va mutaaddi ismlari deyiladi. Hammasi hay va qoyyum ismlarining ostiga kirib ketadi. Muhimi qisqasi ana shu ismi azam ekan. Mana shuni qo'shib duo qilish kerak. Duo qilganda ya hay ya qoyyum inni as'aluk deb. Yoki badi'us samawati wal ard degan mana. Osmonlar yerni yo'qdan bor qiluvchi zot deb. Mana shu ismlarni qo'shib duo qilish kerak. Yana bu yerda aytamiz. İstihoraga nima daxli bor bu hadisda? Vallohu alam istihorada ham mana shu narsalarni qo'shib duo qilsa yaxshiroq bo'ladi degandek qilib keltiryaptilar Imom Buxoriy. İstihorada mana shunday Allohning ism sifatlarini qo'shib vasila qilinsa ham, demak zarar yo'q. Duo bo'lmoq bo'lganda ham. 706-chi hadis. Abu Bakr radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytdilar. Hadis Abdullah ibn Amr'dan kelyapti. Abu Bakr radhiyallahu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar. Allimni du'a an at'u bihi fi salati. Ya Rasululloh, menga bir duo o'rgating. Shu duoni namozimda aytay deganlar. Mana shu hadisda aytgandik, kecha aytdikmi? Qissalar darsida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakrga o'rgatgan duolari xuddiki Alloh taolo Odam alayhissalomga o'rgatgan duosining o'zi mag'zi uni. Odam alayhissalomning duosi nima edi? Alloh kishiga o'rgatgan duo: Robbana zolamna anfusana va illam tagfir lana va tarhamna lanakunanna minal khosirin. Ey Robbimiz, biz o'zimizga jabr qildik, bizni rahim qilib mag'firat qilmasang zarar ko'ruvchilardan bo'lamiz degan duo. Alloh shu sababki shuni tavbasini qabul qildi. Mana endi Rasululloh Abu Bakr radhiyallohu anhu o'rgatgan duolarni qarang, sallallohu alayhi vasallam. Allohumma inni zolamtu nafsi zulman kathira va la yaghfiru dhunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indika. فاغفر لي من عندك مغفرة انك الغفور الرحيم. Xuddi shu odam alayhissalomning duolarini mag'zi. Allohim, men o'zimga ko'p zulmlar qildim. Gunohlarni sendan bo'lak kechiruvchi yo'q. O'z huzuringdan mag'firat bilan meni mag'firat etgin. Albatta sen mag'firat etuvchi rahimli dursan degan duo. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Bakr radhiyallohu anhu ga mana shuni o'rgatdilar demak. Yana aytamiz, hadis deb mavzuga nima daxl bor? Biz hozir istihora bobini o'tyapmiz. Birinchidan, duoni sunnatga muvofiq qilish sunnatdan ekanligi. Ana shuni tushuntirmoqchi Imom Buxoriy bu yerda. Ya'ni istihora duosini masalan Qur'onda surani bir o'rgatgandek o'rgatardi Rasululloh dedi-yu Jabir radhiyallohu anhu. Demak, iloji boricha Rasululloh o'rgatgandek qilib qilish kerak istihora duosini. Chunki duolarni Rasulullohdan o'rganish sahobalar sunnati o'zi mana. Abu Bakr radhiyallohu anhu kelib hozir Rasulullohdan duo o'rganyaptilarmi? Masalan, Abu Bakr nima deyishni bilmaydigan, nima deb duo qilishni bilmaydigan shunday bir gumroh odam emasdilar-ku. Allohdan nimani so'rashni bilmaydigan. Aqllik, ilmlik, farosatlik odam edilar. Lekin shunday bo'lsa ham o'z boshimchalik qilmasdan nimani so'rash kerakligini kelib Rasulullohdan so'rab, keyin Rasulullohdan o'rgangandek qilib duo qilyaptilarmi? Demak, istihora duosi ham shunday. Qur'ondan bir surani o'rgatgandek deb ta'kidlab qo'ydi musahobalar. Uni batariq aloshu Rasululloh duo qilgandek qilib qilish kerak. Ikkinchidan bu hadisni bu yerda keltirishligini ma'nolaridan biri. Mana shu yerda namozimda bitta duo qilay, o'rgating menga bir duoni ya Rasululloh, deyaptilar Abu Bakr radhiyallohu anhu. Vallohu alam Imom Buxoriy bu yerda ishora qilyaptilarki, istihora duosini namozda qilish ham mumkinligiga. Chunki Rasululloh mana Abu Bakrga namozda duo qilishni o'rgatyaptilar. Demak, istihora duosini ham namozda qilish ham mumkin. Va bu duo o'zi qachon o'qilish kerak bo'lgan mana Abu Bakr radhiyallohu anhu o'rgatgan duolari. Rasululloh Abu Bakr o'rgatgan duolari bu boshqa bir rivoyatlarda kelgan oxirida namozda, tashahhudda. Salomdan avval aytilgan duoni. Mana Allohumma inni zolamtu nafsi zulman kasira va la yaghfiru dhunuba illa anta duosini attahiyotdan keyin, salovatlardan keyin salomdan avval aytilgan. Aynı shunga go'yo ishora qilib Imom Buxoriy istihora duosini ham salomdan avval aytsa bo'ladi degandek qilayotgan bo'lishligi ham mumkin bu yerda. Ibn Taymiyya rahimahulloh ham shunday deganlar. Istihora duosini salomdan avval aytish kerak deganlar. Biz aytdik, uni salomdan keyin aytgan yaxshiroq dedik. Zarar qilmaydi. Qaysi aytsangiz ham salomdan avval aytasizmi, salomdan keyin aytasizmi, hammasiga ishoralar bor ya'ni. Muhimi nima uchun Imom Buxoriy bu hadisni bu yerda keltirganliklarini, ba'zi bir o'zimizga oshkor bo'lgan sirlarini
ayet o'tiyapmiz ya'ni. Duoni ma'nosini endi sharhladik kechagi darsda. Nima uchun bu duoni Rasululloh o'rgatyaptilar? Chunki birinchi qo'yiladigan qadam Alloh bilan muloqotda inson xokisorligini izhor qilishligi. Men zolimman men, o'zimga o'zim jabr qildim, gunohim ko'p deb yalinib yolvorib Allohning rahmatiga dohil bo'lib olish kerak. Keyin Allohdan so'ragan narsangizni so'ravering, Alloh beradi inshaalloh. Go'yoki bir eshikni taqirlatishga o'xshaydi-da bu duo. Zolimman men, gunohim ko'p deb Allohga yalinish. Eshik ochilgandan keyin qolgan narsalarni so'ravorasiz. Babun iza xofa sulton, sultondan qo'rqganda o'qiladigan duo. Podshohdan qo'rqsa nima duo qilish kerak, ya'ni? Buni ham yodda olish kerak mana. Alloh ko'rsatmasin, afiyat bersin hamma musulmonga, lekin gohida bir kofirning qo'liga tushib qolganda odam mana shunaqa duolarga suv, nondan muhtoj bo'lgandan ko'ra muhtoj bo'ladi. Suv, nonga muhtoj bo'lgandan ko'ra muhtoj bo'ladi. Mana shu duolarga. Bir kitob topay desangiz kitob bo'lmaydi. Birodan so'ray desangiz o'rgatadigan odam bo'lmaydi. Yodlab olib, inson buni doim zihnida takrorlab yurish kerak. Bir sultonning qo'liga tushib qolsa yoki undan xavf bo'lsa, yoki o'shani malaylarining qo'liga tushib qolsa inson, o'shandan xavf bo'lsa o'qiladigan duo bu. 294-chi bob, 707-chi hadis. Abdulloh ibn Mas'uddan keladi. Abdulloh ibn Mas'ud aytgan ekanlar: "Agar birlaringning ustida bir podshoh bo'lsa, imom degani bir podshoh. Uni tug'yonidan, zulmidan qo'rqayotgan bo'lsa kishi aytsin mana bu duoni. Allohumma robbas samawati sab'i va robbal arshil azim. Kun li jaron min fulan ibn fulan va ahzabihi min khalaiqik." أن يفرط علي أحد منهم أو يطغى عز جارك وجل ثناؤك ولا إله إلا أنت. دعاني معناسي اللهم سن سماوات يتي سماواتنين ربسي سن بيوك عرشنين ربسي سن سن اوزين منجي خمايتي بولجين پالانچه ابن پالانچه دن وشا پاتشاخص دي نامليسيز شنده پالانچه ابن پالانچه دن وونين جماعت دن Sening xaloiqlaringdan bo'lgan har qanday uning jamoatidan o'zing menga himoyachi bo'lgin deysiz. Ularda biri menga tug'yon qilishidan, tajovuz qilishidan yoki ularda biri menga tug'yon qilishidan sen o'zing menga himoyachi bo'lgin. Seni himoyang aziz bo'lgan kishisan. Ya'ni Allohning himoyasiga kirgan kishi hech qachon xor bo'lmaydi. Azza jaru. Seni himoyangga kirgan kishi aziz bo'ladi. Jalla sanauk. Sanoing seni buyukdir. Ya'ni senga buyuk hamd sanolar bo'lsin. Sendan o'zga haq ma'bud yo'qdir. Deb duo qiling deganlar. Abdulloh Mas'ud o'rgatyaptilar mana. Demak, bu podshohlar podshohi bilan himoyalanish zolim podshohlardan. Tushunarlimi? Podshohlar podshohi bilan azza jaruk deb himoyalanasiz yoki 7 qavat osmon buyuk arshning robbisi deb buyuk podshoh bilan himoyalanasiz? Mana zolim podshohchalardan. Mana bunda endi o'shani aytdik, mana pulanimni pulan degan joyida nomlaysiz o'sha podshohni, zolimni. Pulancha ibn Pulancha va uning jamoatini, hamma xaloyiqlaringni seni yomonligidan panoh so'rayman deysiz. Vallohi, mana shu duoni o'qiganimizda shu tasdiqini his qilganmiz. Qancha martalab shunday Alloh qo'lini ko'tarib qo'yadi sizni zolimlarni. Qo'lida turasiz, lekin zulmni ko'tarib qo'yadi. Albatta, imtihon tarzida baribir jabr ko'rasiz ozmoz. Lekin bu sizga kafforat bu. Xuddiki bir kasal bo'lib bir joy og'rigandek odamni. Sizga zarar bera olmaydi. Oxiratingizni kuydirib yoki oxiratingizda iymoningizni boy beradigan darajada zarar bera olmaydi. Hozirroq Alloh oyatda aytgandek, la yadurrukum illa azo degan. Ozgina azor beradigan zarari shu bo'ladi. Iymoningizdan ayirib qo'yadigan darajada dunyoyingizni harob qilaradigan darajada bo'lmaydi ya'ni. Yoki oxiratingizda. 708-chi hadis. Ibn Abbos radhiyallohu anhu dan keladi. Aytadilar, agarda bir haybatli sulton oldiga borsang, qo'rqsang, ya'ni u senga tajovuz qilishidan qo'rqayotgan bo'lsang, mana bu duoni ayt deganlar. Allohu akbar. Allohu a'azzu min xalqihi jami'a. Allohu a'azzu mimma akhafu va ahzar. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر عبدك فلان
وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس اللهم كن لي جارا من شرهم جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. Üç mertte etsin ben şu duanı dediler. Duanın manası Allahu Ekber başlanadı. Yani Allah hemeden büyük, bana o patçaktan en büyük yani. Allah cemiki halkıdan aziz, yani küçlük. Allah min korkuyotgan ve min havatırlanıyotgan barcha narsalarından da aziz. Allah aziz bulardı hammasidan, yani küçlük. Allah bilen panohlanaman men, undan o'zga haq iloh yo'q bo'lgan Allah bilen. O Allah ki yetti kavat osmanını yerge yıkılışıdan üşlep turgan. İznisiz yıkılmaydı yerge. Uz izni bilen üşlep turgan. Allah bilen min panahlanemen benden palonçanın yamanligiden. Değil mi uşa kasopatı namlaysız yani. Palonça bendenin yamanligiden sen bilen panahlanemen ve onun askerlerinin yamanligiden. Onun atbalarının yamanligiden. Onun güruhunu yamanligiden senden panahlanemen. Onun şu güruhu ki ya ki atbaları, askerler ki ular cinlerden bulsun, insanlardan bulsun. Yok da cinler işleydi çünkü. İnsan yamanlık kılıçlık için. Şu kafirler ki hizmet kıladı cinler. Siz hakkınızda malumat edin kılıçlık yiyen mümkün. İlham beradı siz hakkınızda ünge. Siz de mesela kayda türgenliğinizde ilham beradı. Cinler çünkü kurup, kilip, siz de alızge bilip yürüyüşlük mümkün de. Siz sizmeysiniz onu. Yani şimdi de böyle panah tılaş gerek bu. Vasvasil khan nesden diye Allah Teala. Yani bu hazır duada demek. Onun askerleri, atboları, cemaati, o cemaati asker atbosu ki cinlerden bulsun, insanlardan bulsun. Hemmesinin kasapatıdan senden panah sorayım ben. Dip Allah ki yol varlı yapayım ben. Allah'ım uzin menge ularının yamanlı giden himayeci bugün. Sanayin büyüktür. Senin himayenge kirgen azizdir. İsmin berekatlıktır. Senden başka hak ilah yoktur. Dip bana şu duanı 3 mertte aytilişlik gerek. Hammasini aytaverilar bu duolarni qo'shib ya'ni. Keyingi hadisni ham o'qib qo'yamiz, bob tugar ekan. 709-chi hadis Ibn Abbosdan keladi bu ham. Kimgaki bir qayg'u, g'am tushsa yoki bir muammo tushsa yoki bir sultondan qo'rqsa, mana bu duolarni qilsa, unga inshaalloh mustajob bo'ladi. Duo ki mana: As'aluka bila ilaha illa anta robbus samawati sab'i va robbul arshil azim. وأسألك بلا إله إلا أنت رب السماوات السبع ورب العرش الكريم وأسألك بلا إله إلا أنت رب السماوات السبع والأراضين السبع وما فيهن إنك على كل شيء قدير. Desinde sonra o hajatın surasını diyorlar. Demek bana bunu birinci duanı vasile kıvalasınız da avvalda kiin hajatınızı suresiniz devamıda. Duanın manası Allah'ım ben senden sorayman senden özge hak ilah yuğulu gibi bilen vasile kılıp sorayım ben. Yani tavhidini vasile kılıp senden sorayım ben. Çünkü iman keltirgenimini vasile kılıp. Senden özge hak ilah yuğulu gibi iman keltirgenimini vasile kılıp senden sorayım ben. Sen samavat, yetti samavatının Rabbisisin. Büyük arşının Rabbisisin. Ve ben senden hak ilahligin, senden başka ilah yuğulu gibi bilen vasile kılıp sorayım ben. Sen yetti kavat Osmanlı'nın ve keremlik arşının Rabbisisin. Ve men senden özge hak ilah yoğuligini vasile kılıp sorayman, sen yetti kavat osman, yetti yer, oğlardaki barcha narsalarının Rabbisisan, sen her bir narsaga qodirsan, deb bana bu münacatlarda kılıp olup, eşikni takırlatıp, Allah Teala'nın. Kiyin bana sorayım sorayganız, deyapti. İnşallah müstecab buladı. Biz mavzu müttekiş duayı, demek bana sultandan korksayım, şu duanı okuşluk gerek eken. Üçte dua kiltirildi. Birincisi, İbn Mas'ud'un duaları, ikincisi, üçüncüsü İbn Abbas radıyallahu anh'ın duaları yani. Bana şimdi demek bab tükadı, kirası bab dua kılıçıge zahire kılıngan acil sevaplar hakkıdaki bab iken. Şimdi tuhtemiz Allah'a alın. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Bukhari rahmetullah'ın Adab-ül Mufrat kitablarından bugün selam 21. iyul 2019 yıl. O'tgan darsda sultondan qo'rqqanda o'qiladigan duo haqidagi bobni yakunladik. Bugun 295-chi bob. Babu ma yuddahoru lidda'i min al-ajri va-savob. Duo qiluvchiga
zahira qilingan ajru savoblar haqida. Ya'ni duo hech qachon zoyi ketmaydi. Xuddiki ibodat hech qachon ziyon bo'lmaganidek, duo hech qachon ziyon emas. Insonga u mustajob bo'lmagan taqdirda ham ko'rinishidan ya'ni so'ragani berilmagan taqdirda ham ajr savob olgan qoladi. Ibodat u. Shuning uchun unda inson arzimas sanamaslik kerak. Ya'ni bersa qilib, bermasa qilinmaydigan ish emas u. Ajr savob hech qachon behudaga ketmaydi u. 710-hadis. Abu Sa'id al-Hudri radhiyallohu anhu'dan keladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ma min muslimin yad'u laysa bi ismin va la bi qati'ati rahimin illa a'tahu ihda salasin: imma an yu'ajjila lahu da'watahu wa imma an yadakhiraha lahu fil akhirah wa imma an yadfa'a anhu min as-su'i mithlaha." Qala: "Idhan nuksir." Qala: "Allahu aksar." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Qaysiki bir musulmon kishi duo qilsa, duosida bir gunoh so'ramasdan duo qilsa yoki siylay rahimni uzmasdan duo qilsa, ya'ni qilgan gunohida, qilgan duosida gunoh yo'q bo'lsa va duo qilgan paytida siylay rahimni uzib yurgan bo'lmasa. Chunki aytdik-ku, siylay rahimni uzib yurish nafaqat u uzgan odamni duosini mustajob bo'lishligini olmoq oladi. Balki o'shanaqangi siylay rahimni uzgan odam bor bir jamoat duosi hattoki mustajob bo'lmaydi. Ichimizda bitta mana bir duo qilib o'tiribmiz, hammamiz qo'l ko'tarib. Siylay rahimni uzgan bo'lsa bitta odam, nafaqat uni duosi, shu jamoat duosi hatto mustajob bo'lmaydi degan. Xo'p, kimdir aytsinki, u jamoatni nima aybi bor buni duosiga, jinoyatiga, siylay rahimni uzganligiga desa, jamoat chunki uni tergamagan. Nima qilyapsan sen? Qaramaysanmi otangga? Qaramaysanmi onangga? Demagan bu jamoat. Shariatda odamlar dunyoda bir butun bo'lib yashashsin deb Alloh ana shularni hattoki qilayotgan ishingni qabul qilmayman deb qo'ygan. Shuning uchun ham hozir bu yerda qaytlanyapti. Qilgan duosida bir gunoh yo'q bo'lsa yoki siylay rahimni uzib yurgan bo'lmasa, qaysiki musulmon duo qilsa albatta unga uch narsani bir beriladi deb. Demak, agar shu uchalasi ham berilmagan bo'lsa, bilingki, bu yo siylay rahimni uzgandan yoki o'zi bir gunohga botib ketganligidan yoki so'ragan duosi o'zi bir gunohligidan. Demak, shu uchta ishni biriga erishish uchun yuqoridagi ikki narsani biz o'zi ketlab olishimiz kerak. Birinchisi gunoh, ya'ni so'rayotgan narsamni o'zi harom harchilikda so'rash bo'lmasligi kerak. Ikkinchisi, o'sha siylay rahimni uzib yurgan bo'lmasligimiz kerak. Ana shunda albatta uchta narsani bir beriladi. Birinchisi, yo unga shu duosi tezda muhayyo qilib beriladi. Dunyoda yo'q, ya'ni so'ragan narsangiz tezda beradi Alloh sizga. Natija keladi. Yoki oxiratga uni olib qo'yadi, ayni shu so'ragan narsasini. Mol davlat bo'lsa mol davlat, boshqa narsa bo'lsa boshqa. Oxiratga uni olib qo'ygan bo'ladi. Yoki undan shuni mislicha yomonlikni daf qilgan bo'ladi. Masalan, bir palon sum so'ragan bo'lsangiz, o'sha palon sumni Alloh sizga bermagan bo'lsa ham, palon sumlik musibatni sizdan artib qo'ygan bo'ladi. Odam ko'rmaydi u narsani, shuning uchun ham Alloh bermagandek xafa bo'lib qolaveradi. Aslida u g'ayb pardasi bizga ochilsa, ko'rsak ehtimol xursand ham bo'lardik. Shu bermagan bo'lsa ham alhamdulillah shu balo ketibdi deb. Lekin gohida o'sha balo kelganda keyin inson tushunadi. Ana shuni Alloh artib qolsa qanday narsaga erishishligini. Masalan, Alloh ko'rsatmasin bir balo keladi, farzandingizga bir kasallik keladi, yo'q joydan, shunday tutib turgan joyida falon sum xarajat qilib yuborasiz. Ana shuni tushunib yetasiz. Shu bir sadaqa qilib qo'ymaganman ekanmanda. Sadaqa qilib ajr olganim qolardi. Ixlos bilan sadaqa qilib va bolam ham shuncha qiynalmasdi deysiz. Shuncha yugurmasdim ham o'zim yuragim dukullab deysiz. Alloh shuni baloni artib qo'ygan bo'ladi. Shuning uchun ham yurtda hozir qarasangiz, bola chaqangiz oldingizda sog' salomat. Siz oddiyga o'xshab qaraysiz, lekin oddiy bo'lmayotgan bo'lishi mumkin. Aslida bu qilgan bir ishingiz, duoyingiz sababdan Alloh undan bir balo qazo artib turgan yoki bir sadaqangiz sababdan Alloh bir balo qazo artib turgan bo'lishi mumkin-da. Sizga bu oddiy deb qo'ygan, sog' salomat yuribdi deysiz. O'zingizmi, bola chaqangizmi masalan? Demak, oddiy emas bu narsa aslida. Bejizga bo'layotgani yo'q. Ha, demak, ana shuni mislichalik yomonlikni undan daf qilib qo'yadi deganlar.
Şunda açtık sahabeler, onda biz kupetiremiz duanı ya Resulullah. Yani hiç yamanlık yok iken, soru uğramız şu yamanlığıyla ararken hiç bulmasam. Yok ki ahiretke kalarken hiç bulmasam, dünyada verilmese yani. Soru uğramız onda biz kup dese, Resulullah ettiler ki, Allah ondan kuptu geldiler. Yani Allah'ın fazla ondan kup. Soru uğursayı buldu da demeydi hiç kaçan Allah. Hadis kutsu da kildi o, avvalgi o, ahirgi, insanı o, cinin bir bulturup sorasın, hiç nasa benim mülkümden kememeydi halde ki çümçuk, dengizge tümçukun tutuvagen değil bulan dedi. Hiç nasa kememeydi. Çünkü onda hiç kem sanıp ya ki kubayıp gitti, bolu da indi diyen hıskimazlığı gerek insanı. Sura vuruş gerek. Hiç bu magende bala kaza arıydı insandan bana. Duaklı vuruş gerek. Ve hiç bu magende ya ki mesela dünyada bir alada ya ki ahiretke yok koyun derdi. Şu üç tane sana böyle bulan. Şimdi üçülesin hem sonrası hiç çıkarayım. Allah aksar dediler mi soru olayım. Zararı yok. Yani ey Allah'ım dünyada bir. Ahiret diyen bir bana. Rabbana atina fi dünya hasene ve fil ahireti hasene ve kina azabınlar. Duası kanakangi küçlü dua. Hani şunu düşünürsün. Hani şu üçten arsan hamas mı uzuyorlar çünkü. Rabbana atina fi dünya hasene diyene. Dünyada duası tiz de birler diyene mi? Birinci kısmı. Ve fil ahireti hasene diyene. Ahiretke okuyunlar diyene mi? Vakina azabınlar, cehennem azabından sakla degen, ahiretteki cehennemden saklanış, uz nabatı da bu günahdan saklanışlıydı bildirdi. Günahdan saklansayız, dünyada bala kazadığında mı saklanırsınız? Çünkü hemen bala kazadığı şu günahdan kilerdi. Kuyafsı mı? Ana şu dua demek, Rabbena atina fil dünya hasene ve fil ahireti hasene vakina azabınlar duası, şu üçten arsanın birini birilerde sizge degen olsa, üçün arsanın emmenge bir deyiş olur. Bu açgözlü gemez mi dese yok. Çünkü Allah'a aksar dediler bu. Allah'ın fazlı ondan da kub. Biz de tam'alarımızdan da kub Allah'ın fazlı. O tüket olmaydı. Biz de kanca tam'amız bu sayım Allah'ın fazlını kemetir olmaydı. Hiç kaçan. Yamalıydı sonra gelmemiz yok. Sonra olurlar demek. Hop. Kingi hadis 711. hadis. Abu Hurere'den kiledi. Ali Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Mâ min mu'minin yansubu vechahu ilallah yes'aluhu mes'eleten illa a'tahu iyyaha. İmma accelaha lehu fid dunya ve imma zakharaha lehu fil ahireh ma lam ya'cel. Qala ya Rasulullah ve ma acelatu? Qal yaqul da'utu ve da'utu ve la arahu yustecabu li. Qaysi ki Müslüman yüzünü Allah'a qaratıp Allah'tan bir narsa sorasa albatta unga beradilar. Yo şu dunyoda tezdi beradi yoki oxiratga unga zaxira qilib olib qo'yadi. Modomiki shoshqaloqlik qilmasa dedilar. Aytdilar ki, Abu Hurayra yani, ya Rasulullah, nima u shoshqaloqlik qilishligi? Rasulullah aytdilar ki, duo qildim, hech menga mustajob bo'ladi deb o'ylamayapman, deb qo'ymasa deganlar. Demak, shoshqaloqlik degani ana shu. Hech bo'lmaydi shekilli, deb o'ylab olish. Buni o'z navbatida tilda aytish bor, holda aytish bor. Shuni tushunmaylik. Ko'pchilik tilda aytmasligi mumkin, lekin holida aytadi. Xolida aytadi degani duo qilmay qo'yadi. Ana shu xolida bu odam aytayaptiki, holati uni aytayaptiki, bo'lmaydi ekan, deyapti holati uni. To'xtab qolgan ya'ni. Demak, bu odamning holati aytib turibdiki, bo'lmaydi deyapti. Tilida aytmagan taqdirda ham. Demak, holatida aytmaslik uchun davom etavergan bo'ladi duoda. Va tilida ham aytmaydi shu gapni. Ya'ni duo qildim, hech mustajob bo'lmaydi, chekilik menga deyolmaydi. Ana şunda inşallah duası müstecab bo'ladi deyaptilar. Çünkü yana aytamiz. Bu narsanın yomonligi şundaki, yani dua kıldım, hiç müstecab bo'lmayapti deb to'xtab olishlik. Allah'tan bir hojatman deyishga o'xshab qoladi. Qachon siz bitta odamdan bo'ldi deb yuz o'g'irib qo'yasiz. Masalan, meni oldimga kelasiz, so'raysiz, bermasam, bo'ldi-da deysiz, xuddiki boshqadan tavolaman degan narsa bor sizda, umid bor. Endi Allohga duo qildim, bo'ldi-da, bermaydi ekan deyish xuddiki boshqa rob tavolaman deganga o'xshaydi, navzubillah. Nima qilasiz? Bermasa ham masalan, nima qo'lingizdan keladi? Qayga borasiz boshqa ya'ni? A shu uchun u yerda Allohga bunaqa muomala qilinmaydi. So'radim, bo'lmadi, bo'ldi-da edi. Xuddiki Allohdan istig'no deydi, ya'ni behojatman deyishga o'xshab qoladi bu narsa. Yomon bu. Keyingi bob 296-chi bob. Babu fadli duo. Duanın fazlı hakkında. 712. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhudan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Leyse şeyun akram alallahi minad dua. Allah'a duadan da keremlik narsa yok.
Karamlik degani yoqimlik degani. Sharaflik degani. Eng Allohga mahbub narsa duo. Shuning uchun ham namozda Alloh salat deb nomlagan. Salat asli duo degani. Demak, namozimiz boshidan oxirgacha duo aslida. Uni ichidagi sanolar ortida ham duo yotadi. Tushunarlimi? Namozni boshidan oxirgacha duo. Uni ichidagi sanolarda ham duo yotadi uni ortida. Masalan, namozning ichida sano duosini aytamiz, kirib subhanaka allohumma bihamdika duosi. Yoki undan keyin mana rukuda subhan robbiyal azim duosi, sajdalarda subhan robbiyal a'la duolari, yoki robbana va lakal hamd, sami allohu liman hamida, allohu akbar zikrlar bor-ku, sano bular hammasi. Bularda biz Allohni maqtayapmiz, uni ortida ham duo yotadi. Chunki karamlik zotni maqtash undan so'rashdan behojat qiladi. Masalan, dunyoda ham buni misolini ko'rishingiz mumkin. Bir saxovatlik odamni oldiga borib, uni maqtaversangiz, maqtaversangiz, birdaniga nech pul beray deydi. Ya'ni dardingizni tushunadi birdaniga. Saxovatlikligidan-da, bu bejizga siz uni hali ko'tar-ko'tar qilayotganligingizni bejizga emasligini his qiladi. Nima edi dardingiz? Aytavering deydi, maqsadga o'ting deydi. Endi Alloh subhanahu va taolo bizni sano aytayotganimizda o'zi dardimizni bilib o'tiribdi. Shuning uchun bizdan so'rab ham o'tirmaydi. Nima istaysan endi? Maqsadga o'tib o'tirmaydi. Sano aytib o'ramiz, o'zi berib qo'ygan bo'ladi. Chunki bilib o'tiribdi bizni sanoimizdan maqsadimiz nima degani. Shuning uchun ham namoz aytyapmizki, boshidan oxirigacha duo, uning ichidagi duolari ham duo, uning ichidagi sanolari ham duo. Hammasi namoz duodan iborat. Mana bu Allohga eng karamlik narsa duo degani shundan. Chunki duoda inson yalinadi Alloh taologa. Allohga eng yoqimli narsa esa bandasi unga yalinishligi. Chunki iblisni shu uchun Alloh la'natladi, unga yalinmagani uchun. Alloh demak odamni insonga yalinishlik, Allohga yalinishligini ko'rsa insonni Allohga eng mahbub narsa bo'layaptilar. 713-chi hadis Abu Hurayradan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ashraful ibadati ad-du'a." Ibodatning eng sharaflisi duo deganlar. Xo'p, bu ham yuqoridagi ma'noni o'zi. Akromu alalloh, akromu shay alalloh ad-duo degan. 714-chi hadis Nu'man ibn Bashirdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Inna du'a'a huval ibada. Thumma qara'a ud'uni astajib lakum." Albatta duo u ibodatdir dedilar. Bu albatta duo o'zi ibodat shul degani. Tushunarlimi? Duo o'zi ibodat shu o'zi degani. Duo ibodatdir deb sana tarjima qilib eshitganmiz-ku ko'pincha bu gapni biz. Lekin buni aslida inna du'a'a huva al-ibada degani, huva qo'shilib turibdi-ku o'rtaga. Duo o'zi ibodat shu o'zi degani. Yuqorida aytganimizdek, aslida ibodat Allohga yalinish. Duo esa shu yalinishning ayni o'zi. Demak, ayni o'zi ibodat, o'zi duo degani. Shuning uchun ham mana namozda Fotiha surasini o'qimasa namoz namoz sanalmaydi. Nima uchun? Chunki unda ichidagi shu duo ma'nosi yo'qolib qolgan bo'ladi. Namozda ichidagi eng kuchli duo Fotiha. Allohga sano aytib, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim deb biz duo qilamiz Fotihaning ichida. Ana shu Fotiha tushib qolsa, shuning uchun namozda duolik ma'nosi tushib qolgan bo'ladi-da, shuning uchun ham namoz namoz bo'lmay qoladi. Inna du'a huwa al-ibada. Duo bu ibodatdir degani endi bildirmaydi. Duo qilib o'tiraverish kerak ekan, o'zi ibodat shu ekan. Boshqa ibodat yo'q ekan degan narsani bildirmaydi bu albatta. Bu xuddiki ta'bir joiz bo'lsa, masalan Rasul sollallohu alayhi vasallam al-hajju arafa deganlar. Haj bu arafa deganlar. Endi bu bildirmaydi-ku, arafada tursang bo'ldi ekan, boshqa ishlar qilmay qo'yib, o'zi shu ekan haj deb. Hop, haj arafa degani nima ma'nosi? Eng mag'zi hajni arafa degani. Eng hajni asosiy rukni arafa degani. Bilgan boshqasi nima qilib o'rgan emas. Aslida boshqa qancha amal bor ekan. Mana bunday xuddi shunday. Ibodat o'zi u duo degani. Bo'ldi, duo qilmay zo'r boshqa hech narsa qilmay degani emas. Asosiy ibodatni mag'zi duo degani. Bu boshqa ibodatlar yo'qligini bildirmaydi. Boshqa ibodatlar ham albatta bo'lishi kerak. Sonra bana bu ayetini tutup, "Ud'uni astecib lekum" ayeti. Gafur suresinin 63. ayeti. Çünkü bu ayette devam ediyor Allah Teala etken ki,
اِنَّ الَّذ۪ينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدُخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ diyen. Menge dua kıliler, müstecap kılaman deyip durup, meni ibadetimden kibir kılaydigenler cehennemge harbuk kirşer diyen. Yani, ayette iki nokta getbol kılayın, baş bulan avvalige. Başı da menge dua kıliler deyipti de, kin ahirede, agar ibadetimden kibir kısayın diyen. Demek duanı ne deyip namlayıp Allah? İbadet deyip namlayıp. Dua kılıyorlar, ibadetimden kibir kısayın diye. Yani bildiler ki, dua kılıyorlar. Lekin dua kılmaya kibir kısaylar, cehennemde kalıp kirasılar diye. Lekin o şey dua kılmaya kibir kısaylar degen yaptı, ibadet kılmaya kibir kısaylar demişti diye. Ne için? Dua bu ibadet hikayeliğini bildiriş için. Ya ki ibadet uzu dua hikayeliğini bildiriş için. Çünkü de Resulullah, bana şu ayetten alıp, inne dua'a huvel ibadet yaptılar. Dua uzu ibadet ana şu. Hakiki ibadetti mağzı. Şunu üçten bana namaz okuyunuz. Eğer uşa kuşçu okula gendik ya tutturup nimaki geldiğimizi bilmeye çıksak namazı hakikaten okumaya çıkan bulamız. Namazı içi de elbette hiç buma gende bir tane Allah'a yalvarışız busun. Hayalinizi cahaya koyup kalbizden. Aksi halde namaz okumaya çıkansınız. Çünkü dua uzu ibadet yaptılar o. Siz dua okumaya çıktınız adı. Hani ki patır patır tilde adam tiz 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 harcasan ayıp çıktı namazı içinden. Lekin utkızıp sorayım şu adamın hazır. Bir tane şu namazın içinde Allah ki bir tane yelingenini kıskıldın mı? Bırak cahaydı. Bitti secdede bu senin hazır. Bir tane bu senin kıskıldın mı? Yelingen cahaydı. Hatta hıyatta ahırda bu senin salam birisinden avval. Bir tane cahaydı şu yelingen cahaydı kıskıldın mı Allah geldi? Siz bilmese bu adam namazı okumaya çıktı diken. Çünkü yeliniş namazdan maksat şu. Duadan maksat şu. Bir tane cahaydı bu senin yelinip hemen durup sorup çıkış gerekiyor namazdan. Çünkü Allah bana şunu etti bana. Menge dua kıl, müstecap kıl hemen. İbadetimden kibir kısayın. Yani hani şu yelinmesin. Harbur cehennemge kirsen dedi. 715. hadis. Ayşe radıyallahu anhadan ayetediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem soralindiler. İbadetinin kayısı afzal dedi. Resulullah'tan soralindi. Mesela namaz mı, ruza mı, zakat mı, hac mı? Kayısı bir afzal. Resulullah ettiler ki kişi uzige kigen duası dediler. Ben dedim hazır duanı ibadet, ne fakat ibadet, en afzal edip nam yaptılar. Kişi uz nafsige kılgen duası. Kingi hadis 716. hadis. Ma'kıl ibn Yasar etediler. Men Abu Bakr Siddiq bilen radiyallahu anh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aldı gibi oldum. Ükşe ettiler, ey Abu Bakr, Resulullah ettiler yani. Albatta şirk sizlerde işlerinde çumalı urmalegenden de mahfi diyenler. Şirk şu derecede mahfi amel ki içlerinde. Çumalı urmalegenden de mahfi. Başka bir rivayetlerde kap karangu tünde kara taştı üstü de kara çumalı urmalep kitiyatkenden de şirk mahfi derse diyenler. Vallahi fakat gene butki sıkınış mesleğini bildirdim abi şirkti. Adamın hazır buldu. Elhamdülillah biz Müslümanız. Hiç kim butki sığınganı yoktu. Buldu da öyleydi ki. Yok. Resulullah bana şunun hatarını etkildi. Şirk kap korongu tünde kara taştı üstü de kara çumalı vurmalı gitti yaptı. Kuru bulam. Ana şundan da mahfili geldi. Çünkü şeytan bu günahı hatarını yakışı biladı. İnsanın abadi cehennemi yıkıladı bu günahı. Şu üçün bu günahı insanı kıldırmaya koymaydı şeytan. Mahfi kılıp bu sahab sizmediğin cahaydan kıldırdırardı. Hususan bu hadisten murat küçük şirkler. Riyo. Adam sizmeye kıladı. Riyo kılıyordukenini. Yükü sum'a kılıyordukenini. Yani adamları geçtiriş için amal kılıyordukenini. Bitti misal ayıtamam da. Kaç derecede adam itibar kılmasından şunu etiliden vakit çıkıp gitadı. Riyo kılıyışlık. Yükü hani şu şirk kılıyışlık. Mesela Allah geçtirsin. Kup bulan insan da bu kadar tamam gibi. Bir nerse satı mahçısız. Bozordan bu. Hani şu peyde dininiz bilan sotib qo'yasiz. Sezasiz, gohida sezmaysiz. Gohida uni masalan aytasizki, mana soting mana shu narsani menga inshaalloh Alloh yo'lida ishlaydi bu deysiz. Oddiy gap bo'lib qolgan, to'g'rimi hozir bu? Inshaalloh fi sabilillah, bismillah deb odamlar deb bir nimalar deb yotadiku hozir eshitasiz. Bismillah deydi, Alloh yo'lida ishlatamiz mana deydi. Bismillah sadaqa qilamiz, beringlar deydi. Qurbonlikka olamiz deydi, hayvonni boribdi. Bismillah arzonlatib ber deydi.
Ana şu bismillahlar hammas aslida oxirat amali bilan dunyo yeyish bu. Chunki siz hozir Alloh uchun qilaman men deb arzonlatyapsiz narxni. O'zingiz ko'z-ko'z qilyapsiz. Bozorda men narsa sotmoqchisiz. Alloh uchun men shuni qilaman, Alloh uchun ishlataman degan da'vo ostida lekin o'zingiz ko'z-ko'z qilib qo'yapsiz. Salaf solihlarga qarasangiz aksini qiladi. Agarda shu uni obro'si ortidan, ya'ni ilmi yoki mana oxiratini amali ortidan odamlar unga bir narsani arzonlatib berayotgani yoki unga shu uchun rioyasini qilayotganini sezishsa, omek ketadi shu narsani. Chunki biz oxirat bilan dunyo yemaymiz deyishardi. Bozorga boradi masalan, ha, taqsirga arzonlatib bering, domlaga arzonlatib bering desa, shunday omek ketadi shu joyda. Nima uchun? Chunki u oxirat amali bilan dunyo yemaymiz-ku biz. Ana shu hozir Rasulullohning so'zlarini tasdig'ida e'tibor qilmay qo'yamiz gohida arzimas joylardan shu Alloh uchun qilingan amalni dunyodagi bir sumni arzonlatishga shirik qilib qo'yamiz. Oxirat uchun qilgan amalimizni bir sum arzonlatishga ruka chiqib qo'yamiz shu. Arzonlatib bering, Alloh yo'lda ishlataman deb qo'yamiz masalan. Ana endi shu uchun gapiriladi. Bir sumni arzonlatish uchun Alloh yo'lda qilingan amal gapiriladi masalan. Ana shu shirik qilish degani aynan. Shayton odamni tildan chiqaryapti shunaqa paytda. Mana shu uchun bundan ogohlantirganlar. Chumoli urmalagandan da maxfiy ishlar sizlaringdagi shirk dedilar. Abu Bakr aytdilarki, "Bu shirk Allohga boshqa iloh qilgan kishigina shirk qilgan emasmi yo Rasululloh? Ya'ni boshqa shirk ham bormi?" Shu butga sig'insagina ariga shirk deb aytayaptilar-da go'yoki yozma. Abu Bakr radhiyallohu anhu. Shuni payg'ambarimiz aytdilarki, "Vallazi nafsi biyadi, nafsim qulda bo'lgan zotga qasamki, shirk chumoli urmalagandan da maxfiy" dedilar. Men senga bir narsaga yo'llab qo'yaman seni duoga. Agar shuni aytsang, sendan uni ozi ham ko'pi ham ketadi o'sha shirk deganlar. Tinimsiz demak aytib, buni his qilib yurish kerak duoni. Aytgin mana bu duoni dedilar. Allohumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Qisqagina duo mana yodlab olish kerak. Allohim men sendan panoh sirayman, panoh so'rayman bilmasdan senga bir narsani shirk qilib qo'yishdan. Yuqorida aytganimizdek dunyoviy bir obro' nima? Dunyo bir matohini olishdimi amalim bilan rukash qilib. Shu bilmasdan shu narsalarni senga shirik qilib qo'yishimdan sendan panoh so'rayman. Bilmay qolganlarimga bo'lsa, ya'ni shunday qilib qo'yganlarim bilmay qolib istig'for etaman. Demak bu o'tmishiga istig'for, kelajagiga esa panoh so'rash bo'lyapti mana. Ana shunday qilsang dedilar, sendan ozi ham ko'p ham ketadi shekilli dedilar. Demak, buni hozir biz duoning fazli degan bobda Imom Buxoriy keltirganligini qarang. Demak, duoni fazli insonni mana shirkdan hattoki asrab qoladi bezdinlar. Mana shu duolarni o'qib yurishlik bilan inson ma'sum bo'ladi, shirkdan inshaalloh saqlanadi. Shuning uchun bu hadisni fazli duo bobida keltirdilar. Alloh taolam mana shu to'xtaymiz, keyingi bob 297-bob shamol paytida aytiladigan duo haqida.